Assalomu alaykum qadirdonlar. Ushbu ko'rib turgan uylaringiz stroshni sotiladi. 8 ta to'tiqlik uy, 4 xona uy solingan, 2 xonasi yashashga tayyor va o'choqlar tandirlargacha qilib tayyor qilib qo'yilgan. Agar sug'organi suvlari bor, mana grantni ko'rib turibsizlar va bog'lar uzum, uzumdan tashqari shaftoli, o'rik va gilozlargacha ekilgan mevalardan. Agarlar uyni narxiga keladigan bo'lsa, 20 ming dollar kelishamiz deyilyapti. Manzilga keladigan bo'lsak, Andijon viloyati, eski Bo'z tumani, hozir Bo'ston. Ekrandagi raqamlarga, mana ko'rib turgan raqamlarga telefon qilasizlar. Qolgan batafsil ma'lumotni o'zingizdan olinglar. Hech qanaqa o'rtada odam yo'q, faqat dehqon do'stdan priyamo.